Qimmatga olib qo'yibsizlar-ku, narsadan buzdinglar. Bo'pti. Tinchlikmi, aka? 2000 so'm qimmatga olib qo'yibdi-da, men aytgan joyda olmasdan. 2000ga shunchasi bo'lyapsizmi? Qo'ying, kim kutyapmiz o'zi? Akamni chet eldan kelyaptilar. Ring degan og'zini puli bilan yo'raman. Ukam, qalaysan? Hali ham o'zgarmabdi-ku bu. Ya, влажный oling. Ha, ukam, влажный shart emas. 100 mingmi? Jinnimisan? Mana 2000 so'm bo'ladi, uka. Ya, qo'yur ukam, duo qilib qo'yadi. O'sha pulni menga bering, men sizni bir hafta duo qilaman. Ha, ukam, kiroqligim qolmabdi hali ham. Qo'y, Matizda ketamizmi? Gavhar chaqirmabsan-da, ukam. Ikkalasini 20 ming разница si bor ekanda, зато u borgan joyga bu ham boradi. Sizlardan 13 ming bo'libdi, aka. Mana 20 ming qaytimi kerak emas, aka. Sizga kerak bo'lsa menga kerak. Сдача ni menga qaytaring, aka. Qayerda ovqatlanamiz, ey? Yo'l nari betda gumma bilan пирожки qiladi, o'sha ovqatlanamiz. Ukam, orqangni qissang ham qorningdan qismagin. Yur restoranga, ey. Tezroq buni pulini olib qo'ymasam, bir kunda ichib pishib yuboradi bu. Siz so'ragan ovqat 400 ming.